Birinchi bob, kirish qismi. Islom paydo bo'lishidan uzoq yillar avval xristianlar Iso Masihning ilohiyligi to'g'risidagi muhim mavzu ustida bahslashishgan. Iso haqiqatan ham Xudoning o'g'limidi va unda xudolar qoni bo'lganmi? Yoki hamma qatori oddiy odam bo'lganmi? Bu mavzu xristianlarni tafovutlarga ajratib, turli oqimlarga bo'linib ketishiga sabab bo'ldi. Shu tarzda milodiy 325-yilgacha davom etdi. O'sha paytda Rim imperatori Turkiyaning Nikeya shahrida butun imperiyaning barcha yepiskoplarini yig'ib, ushbu mavzuni muhokama qilish va savollarga yakuniy javob topish uchun birinchi saborni o'tkazdi. Mazkur saborda Ariy ismli taniqli ruhoniy bor edi. U boshqalardan farqli g'oyani ilgari surdi. Unga ko'ra, Iso ko'p odamlar ishonganchalik Xudo ham emas, Xudoning o'g'li ham emas. Aksincha, u insoniyatni haq yo'lga boshlash uchun Xudo tomonidan yuborilgan odam edi. Shunchaki bir payg'ambar edi. Kutilganidek, Ariy aytgan fikrlar kengashda mojaroni keltirib chiqardi. Boshqa yepiskoplar uni ishdan haydashga qaror qildilar va uning fikrini bid'at deb atadilar. Ariyning bu gaplari xalq orasida tarqaldi. Hatto ko'pchilik xristianlar bu fikrga ergashdilar. G'oya tobora keng quloch yoza boshladi. Ular imperiyaga qarshi chiqadigan va o'z g'oyalarini butun xalqqa singdiradigan darajaga yetmasidan Rim hokimiyati vaziyatni qo'lga olib, ariychilarni ta'qib qila boshladi. Shunday qilib, ta'qiblar kuchaygani sari ular mamlakatni tark eta boshladilar va Sharq hamda Arabiston yarim oroli kabi boshqa o'lkalarga o'tib ketdilar. Ammo Ariyning qarashlarini ma'qullaganlar aslida bunga ishongan ilk odamlar emasdi. Bunday g'oya vakillari azaldan bor edi. Ular xristianlikning dastlabki davrlaridanoq ko'plab nomlar ostida paydo bo'la boshladi. Masalan, Ibyanitlar oqimi. Darhaqiqat, bugungi kunga qadar hozirgacha xristianlar orasida bu oqimni qo'llab-quvvatlovchilar yo'q emas. Xudo yagona, ammo u uch qiyofada namoyon bo'ladi deb o'ylovchi trinitarizm vakillaridan farqli o'laroq, bitta Xudoga sig'inish yakka xudolik deb ataladi. Bu oqim tarafdorlari esa na Iso Masih ilohiyligiga, na muqaddas ruh mavjudligiga, na muqaddas uchlikka ishonadilar. Shu sababli yagona Xudoga va Isoga payg'ambar sifatida e'tiqod qilish islom g'oyasi emas. Bu g'oyani islom dini kashf qilmagan. Bu juda qadimgi e'tiqod. Kelib chiqishi albatta xristianlikka borib taqaladi. Bunga ko'p xristianlar ishonishgan va hozir ham ishonadilar. Mana endi savol, agar bu g'oya islom paydo bo'lishidan oldin paydo bo'lgan bo'lsa, xuddi shu narsani qayta singdiradigan boshqa bir yangi payg'ambar kelishi nima uchun kerak? Uchinchi yangi din nima uchun kerak? Yangi tarix, ssenariy va urushlar bilan boyitilgan din shunchaki allaqachon o'ylab topilgan va shundoq ham ko'pchilik ishongan g'oyani yetkazish uchun kerakmi? Hech qanday yangiligi bo'lmagan uchinchi dindan maqsad nima? Yaxshi savol. Ammo bu dasturimiz mavzusiga nima aloqasi bor? Yoki Ariy haqidagi hikoyaning Qur'on yozilishiga nima aloqasi bor? Buning barchasi ushbu dastur mavzusiga qanday bog'liqligi bor? Ariy va boshqa ta'qib qilinganlar Arabiston yarim oroliga jo'nab ketganlarida xristian kitoblarini o'zlari bilan olib ketishgan. O'sha davr adabiyoti uchun asosan foydalanilgan tilda yozilgan bu kitoblar albatta arabcha emasdi. Arab tili u paytlarda deyarli tanilmagan edi. Bu umuman boshqa til. Suryoniy dialektini o'z ichiga olgan oromiy tili edi. Suryoniy tili o'sha davrda yozuv uchun asosiy tillardan biri hisoblangan. Uchinchi yangi dinga kelsak, u mutlaqo yangi din bo'lmagan. Bu o'sha xristian oqimlarining Xudo bitta, Iso esa u tomonidan yuborilgan payg'ambar deb aytuvchi g'oyalaridan boshqa narsa emas. Qur'on, uning katta qismi Vizantiyadan qochgan xristianlar orqali Arabiston yarim oroliga kirib kelgan xristian kitoblarining tarjimasidan boshqa narsa emas. Kitoblar suryoniy tilida yozilgan edi. Ikkinchi bob. Qur'on xristian kitoblarining tarjimasimi? Hech o'ylab ko'rganmisiz, nega Qur'onda bu arabcha kitob jumlasi ko'p marta tilga olingan? Nima uchun shundoq ham arab tilida yozilganligi aniq bo'lgan kitob men arabcha kitobman deb takror va takror jar soladi? Yetkazilayotgan ma'lumotlarning yaqqol ko'rinib turgan tilini ta'kidlayverish nima uchun kerak? Masalan, Yunon yozuvchilari Yunon tiliga tarjima qilgan yangi ahd kitobini Yunon tilida ekanligini bir marta ham ta'kidlashiga hojat bo'lmagan. Chunki uning Yunon tilida yozilgani oydek ravshan. Bundan tashqari, bunday ma'lumotning o'zi butkul keraksiz. Qur'onda qayta tilga olinadigan bu arabcha kitob jumlasi kitobning boshqa shakli ham bor degan shubhani keltirib chiqaradi. Masalan, Qur'on arabcha kitob emasligini bilgan odamlar ham bo'lgan. Aslida ham shunday edi. Ko'pchilikning aytishicha, Qur'onni yozgan odam avval xristian ruhoniylarining g'oyalarini eshitgan, so'ngra u gaplarni tarjima qilgan va o'z-o'ziniki qilib ko'rsatgan. Masalan, mana shu oyatni uchratishimiz mumkin.
Ulardan payg'ambarga ozor beradigan va u quloqdir deydiganlar bor. Tavba surasi 61-oyat. Ya'ni u boshqalardan eshitganini o'zlashtirib olmoqda. Ha, haqiqatan ham u quloq. Hatto uning o'zi buni tan oldi. Sizga yaxshilik narsalarga quloqdir. Allohning rasuliga ozor beradiganlarga alamli azob bordir. Ba'zilar esa Qur'on boshqa manbadan ko'chirilgan, chunki biz uning so'zlarini ilgari aniq eshitganmiz deyshadi. Bunga ko'ra mazkur oyat keltiriladi. Ularga oyatlarimiz o'qilganida bularni eshitganmiz deyshadi. Anfal surasi 31-oyat. Ya'ni u gaplar oldin ham aytilgan. Yana boshqalar esa Qur'onni yozgan odam uni arabcha bo'lmagan manbadan ko'chirgan, chunki unga arab tilida uchramaydigan boshqa so'zlar ham bor deydi. Qur'onda bunga ham javob tayyor. Batahqiq bilamizki, albatta ular unga faqat bashar ta'lim bermoqda xolos derlar. Ular gumon qilayotganning tili ajamiydir. Bu esa ochiq-oydin arab tilidadir. Nahl surasi 103-oyat. Qur'on arabcha kitob emas kabi shubha gumonlar juda ko'p edi. Shu qadar ko'p ediki, kimki buni arabcha kitob ekanligiga ishonmasa, azoblarga duchor bo'lishini bir emas, bir necha marta takrorlab o'z-o'zini himoya qilgan. Ammo keling, hozir bu iymon keltirmaganlarni bir chetga surib turaylik va nima uchun ular bunday deb o'ylashgani haqida tushunishga urinib ko'raylik. Bir yoki ikki, hatto 10 ham emas. Yuzlab odamni Qur'on arab tilida yaralmagan va boshqa tildagi ko'plab so'zlarni o'z ichiga olgan deb aytishlariga nima majbur qildi? Qur'onda arabcha bo'lmagan so'zlar bormi degan savol ustida bosh qotiruvchi tadqiqotchilar va ahli ilm o'rtasida bir nechta tushunmovchiliklar mavjud. Sizlarga Qur'onda arabcha bo'lmagan so'zlarni ko'rsatishdan avval siz Qur'onni to'g'ri o'qishni bilishingiz kerak va Qur'onni to'g'ri o'qiy olish uchun esa uning birinchi manbasini, ilk matnini o'qishingiz kerak bo'ladi. Uning asl ma'nosiga yetish uchun harflar ustidagi barcha nuqtalarni olib tashlashingiz kerak. Keyin tinish belgilarini olib tashlashingiz kerak. Keyin yangi qo'shilgan barcha harflarni olib tashlashingiz kerak. Chunki bularning barchasi Muhammad vafotidan 100 yil o'tgach kitobga kiritilgan. Shundan so'ng Qur'on juda g'alati qiyofada ekanligini ko'rasiz. Umuman olganda, barcha harflar ko'rinishi bir xil. Arab tilidagi 28 ta harfning atigi 6 tasi bir-biridan farq qiladi. Qolgan 22 tasi esa farqlay olmaydigan darajada o'xshash. Masalan, ayn harfini g'ayn harfidan farqlay olmaysiz. Ayolga oid ma'noni ko'rsatuvchi ha harfi ta shaklini qabul qilgan. Egalik olmoshini ifodalovchi ha bilan bir xil bo'ladi, chunki unda nuqta yo'q. Sin harfi shin bilan bir xil bo'ladi. Sin va shin har ikkisi birikma bo'lganda xuddi shunday ko'rinadigan 3 ta harf yig'indisiga o'xshaydi. Ba harfi ta va sa bilan bir xil bo'ladi. Jim harfi ha va kha kabi ko'rinishga ega bo'ladi va hokazo. Xullas, men bu gaplar bilan nima demoqchiman? Muhammad vafot etganidan keyin 50 yildan ko'proq vaqt o'tgach, aynan o'sha vaqtdan Qur'on harflariga nuqta qo'yish jarayoni boshlangan. Qur'onning dastlabki manbasini nuqtalar qo'yish orqali o'zgartirish juda yuqori ehtimol bilan katta xato bo'ladi. Ayniqsa nuqtani bitta harfga, bir yoki bir nechta so'zga emas, 77 mingdan ortiq so'zlarga qo'ygan bo'lasiz. Axir u yerda 77 mingdan ortiq so'z bor edi. Muhammadning vafotidan 150 yil o'tib, Qur'onning juda ko'p qismlari yo'qolib ketgandi. Ammo bu haqida dastur so'ngida batafsil muhokama qilamiz. Hozir esa shunchaki tomosha qilishda davom eting. Shuning uchun Qur'onni o'rganish bo'yicha mutaxassislar, Qur'onni hech kimga yon bosmay, tanqid qiluvchi mutaxassislarni nazarda tutyapman. Yuzlab tafsirlarga ega bo'lgan so'zni ko'rganlarda yoki aniqrog'i, odamlar uni nima ma'noligini bilmay, shunchaki taxmin qilgan bir paytda mutaxassislar ushbu so'zni alohida olib, so'ngra barcha qo'shimchalarni chiqarib tashlaydilar. Masalan, nuqta, tinish belgilari va keyinchalik kiritilgan yangi harflarning barini olib tashlaydilar. Ana undan so'ng o'sha so'zni olib qayta o'qib ko'rishadi. Ehtimol ular bir joydagi nuqtani yoki tinish belgisini olib boshqa bir joyga ko'chirganidan so'ng va agar Qur'onga yangi belgilar kiritgan odamlarni adashgan deb faraz qilsak, ushbu so'z bugungi Qur'onda yozilganidan butkul boshqa ma'noni keltirib chiqaradi. Xo'p, Sharif, bunga dalil isbot qani? 3-bob. Arabcha bo'lmagan so'zlar Qur'onning qayerda? Masalan, Anom surasining 146-oyatida mol va qo'ydan esa ularga yog'larini harom qildik, magar orqa va al-havayadagi yog' haloldir. Havayya nimani anglatadi? Buning ma'nosini bilasizmi? Bilmaysiz. Keling, shu so'zni ilk shaklini olamiz. Undagi qo'shimchalarning hammasini chiqarib tashlaymiz va so'zni shunday yasaylikki, go'yo unga bitta nuqta yetishmayotgandek yoki adashib yangisi qo'shib qo'yilgandek bo'lsin. Ha harfi ostida bitta nuqta qo'yamiz.
Al-Javaiya so'zi hosil bo'ladi. Bu suryoniy so'zdir, ya'ni ichaklar degan ma'noni anglatadi. Xo'sh, endi bu so'zni olib, ularning orqa yoki ichaklaridagi yog' haloldir jumlasiga qaytamiz. Endi uning arabcha ma'nosi aniq. Agar ushbu so'zni arabcha lug'atlarda ko'rib chiqsangiz, albatta yuqori taxmin bilan uning 100 xil tafsirini topasiz. Ammo keling bir o'ylab ko'raylik. Bu tafsirlar aslida nimani anglatarkin? Barcha islomiy lug'atlarga kiritilgan Qur'ondagi g'alati so'zlarning minglab tafsirlari xayolot mahsulidan boshqa hech narsa emas. Ular shunchaki gapga mazmun jihatidan mos tushuvchi so'z ma'nosini topishga urinmoqda xolos. Boshqa bir misol, Maryam surasi 24-oyatda Isoning tug'ilishi haqida shunday deyiladi: Uning ostidan mahzun bo'lma. Batahqiq Robbing ostingdan sariya oqar suv qildi. Sariya nimani anglatadi? Bu so'z arabchada daryo degan ma'noni anglatadi. Ammo bu yerda daryo ma'nosini qo'llasangiz noto'g'ri bo'ladi. Shunday qilib bu safar ham jumla mazmuniga mos keladigan boshqa ma'noni qo'yishga urinishgan. Yana kimdir esa sariya so'zi saxiylikni ham anglatishi mumkin degan. Saxiy demoqchimisiz? Isoni nazarda tutyapsizmi? Ushbu so'z boshqa holatlar kabi gapda mutlaqo ma'nosiz, ammo suryoniy tilida ma'no anglatadi. Sariya so'zi suryoniy tilida nikohdan bo'lgan bola degan ma'noni anglatadi. Endi gap mazmunli ma'noga ega. Chaqaloq onasi Maryamga: Mahzun bo'lma, batahqiq Robbing ostingdan nikohdan bo'lgan bolani qildi. Ma'nosi shundaki, siz meni hech kim bilan jinsiy aloqa qilmay tug'ganingiz uchun xafa bo'lmang. Men nikohdan bo'lgan qonuniy chaqaloqman, nikohdan bo'lganman, daryo yoki saxiy emasman. Yoki Yusuf surasi 88-oyatda uning huzuriga kirganlarida: Ey aziz, bizni va ahlimizni zarar tutdi va muzja, arzimagan sarmoya keltirdik. Muzjaning ma'nosi nima? Bu so'z arabcha so'z emas. Shunday qilib ba'zilarga ko'ra bu arzimagan, sifatsiz degan ma'noni berishi mumkin. Ammo u bu jumlaga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni ular shohning oldiga kirib bizda sifatsiz mahsulot bor, shuning uchun bizga pul ber degan bo'lib qoladi-ku. Mantiqsiz. Shu sababli biz yana barcha qo'shimchalarni olib tashlaymiz va uni asl nusxasini qaytaramiz va nuqtalarni qaytadan joylashtirib, yangi mazmundagi so'zni topishingiz mumkin. Marjiya so'zi hosil bo'ldi. U albatta suryoniy so'zdir. Bu yangi yoki barra degan ma'nolarni anglatadi. Endi gap ancha aniqroq bo'ldi. Uning huzuriga kirganlarida: Ey aziz, bizni va ahlimizni zarar tutdi va yangi sarmoya keltirdik. Bas, bizga o'lchovni to'liq qilib ber va sadaqa ham ber. Hozir Qur'ondagi barcha suryoniy so'zlarni tahlil qiladigan bo'lsak, hech qachon tugata olmaymiz. Qur'onda uchrovchi suryoniy leksika mavzusida ko'plab kitoblar yozilgan. Qur'onda keltirilgan barcha diniy ismlar suryoniy shaklda yozilgan. Salomon, Ismoil, Ishoq, Yaqub, Zakariya, Maryam, Nuh va hokazo. Ushbu ismlarning talaffuzi ham suryoniy shaklda kelgan. Nafaqat ismlar, balki hatto diniy atamalarning ko'p qismi suryoniy tilida yozilgan. Ularning orasida faqat islomda uchraydigan deb hisoblanadigan oyat, kofir, salot, nafs, jannat, gunoh singari so'zlar ham mavjud. Qur'on xristianlarni nasara deb atash ham suryoniy tilidan boshqa hech qaysi tilda xristianlar bunday atalmaydi. Va albatta Qur'onda hatto nuqtalarni olib tashlab, undan yangi so'zlarni topishga uringaningizda, arab tilida ham boshqa tillarda ham hech qanday ma'nosi bo'lmagan bir qancha so'zlar bor. Masalan, Kavsar so'zi. Butun boshli sura shu nom bilan atalgan. Hech kim bu nimani anglatishini va odatdagidek yuzlab tafsirlarini bilmaydi. Ba'zilar bu o'lja degan ma'noni anglatadi desa, ba'zilar esa bu yaxshilik va baraka degan ma'noni anglatadi deydi. Tafsiri Qurtubiyda esa bitta so'zning 7 xil ma'nosi bor, yoki Ibn al-Naqib tafsirida bir so'zning o'ziga 26 xil ma'no berilgan. Ko'plab Qur'on so'zlari uchun turli xil ma'no va tafsirlar shundan dalolat beradiki, aslida ularning ma'nosini hech kim bilmaydi. Masalan, Abasa surasi 3-oyatda: Va mevalaru abba, o't-o'lanlar o'stirib qo'ydik. Abba nimani anglatadi? Buning aslida ma'nosi yo'q. Hud surasi 75-oyat. Albatta Ibrohim Halim, Ayyah, tazarruli va u zotga tez qaytuvchidir. Ayyah? Uning asl ma'nosi nima? Doimgidek yuzlab tafsirlar keltiriladi. Ba'zilar u Xudodan qo'rqib oq tortishini anglatadi desa, ba'zilar esa mehribon degan ma'noni beradi deyshadi. Yana ba'zilar u yaxshilikka chorlaydi degan ma'noni anglatadi deb aytishadi. E'tibor bering, aslida bu nimani anglatishini hech kim bilmaydi. Ular doimo eng yaxshi ma'nolarni o'ylab topishgan. Nima uchun? Chunki bu ma'no Ibrohimga tegishli. Shuning uchun yaxshi ma'no bo'lishi kerak.
Ammo biror oyatda Fir'avn bu ayyah deyilganida ma'no butkul boshqacha bo'lar edi. Ular bu so'z ba'zan shafqatsiz, ba'zida adolatsiz zolim degan ma'nolarni anglatadi deb aytishgan bo'lardi. Doimgidek xayolot mahsuli. Yoki yana bir misol Shuaro surasi 63-oyat. Bas biz Musoga asoying bilan dengizni ur deb vahiy qildik. Bas u dengiz bo'linib, har bo'lagi ulkan Tut tog'dek qildi. Tut bu nima degani? Kimdir bu tog' ma'nosini bildiradi degan. Ha, to'g'ri. Dengizning ikkiga ajralgan har bir bo'lagi tog'ga o'xshaganligini aytgan. Mantiqan to'g'ri. Ular to'g'ri ma'noni o'ylab topishgan. Dastlab u Tut emas, At-Tur bo'lishi kerak edi. Bu yerda ra o'rniga dan harfi adashtirib to'g'ri yozishgan. Bunga dalil shuki, Tut so'zi Qur'onning boshqa hech qaysi joyida tilga olinmagan. Tur so'zi esa 10 martalab takror yozilgan va ularning ma'nosidan kelib chiqib bu jumlada ham tog' ma'nosi kelgan. Chikagogacha 170 mil, bak to'la benzin, yarim quti sigaret, atrof zimiston. Biz esa qora ko'zoynak taqib olganmiz. Qur'onni arab tilida bo'lmagan manbalardan ko'chirish ko'plab xatolarga sabab bo'ldi. Bu holat noto'g'ri ma'nodagi yoki noto'g'ri yozilgan so'zlar bilan cheklanibgina qolmay, ba'zi gaplar sintaksisini ham chetlab o'tmagan. Qur'onda ma'nosiz jumlalar talaygina. Sababi gap tuzilishining o'zi mutlaqo xato. Misol uchun Mumtahana surasi 11-oyat. Suratdagi Qur'on oyati xayoliy tarjimadir. Arabchada esa butunlay mantiqsiz. Ayollaringizdan birortasi kofirlarga ketsa, bu bilan nima demoqchi? Ushbu oyatni o'zingiz tushunishga bir urinib ko'ring. Yo'q, tushuna olmaysiz. Sintaksis jihatdan gap mutlaqo noto'g'ri va doimgidek bir talay tafsirlar bor. Ularning aksariyati buni qochish ma'nosida kelgan deydi. Agar ayollaringiz sizdan qochib kofirlarning oldiga ketgan bo'lsa, ammo bu aslida shunchaki to'qima tafsir. Agar haqiqatan ham uning ma'nosi qochish bo'lsa, unda nega shunchaki agar ayollaringiz qochib ketgan bo'lsa yoki agar ayollaringiz sizdan qochib kofirlarga borgan bo'lsa deb yozish qiyinmidi? Shundaygina u yuzlab tafsir talab qilmaydigan, hech kim ma'nosiga shubha qilmaydigan oddiy tushunarli jumla bo'lardi. Yoki Nur surasi 61-oyat. Ko'zi ojizga gunoh tanglik yo'qdir. Cho'loqqa gunoh tanglik yo'qdir. Bemorga gunoh tanglik yo'qdir. Sizning o'zingizga ham o'z uyingizdan yemoqligingizda gunoh tanglik yo'qdir. Ya'ni ko'rmi, kasalmi farqi yo'q. Hamma o'z uyida ovqat yeyishiga ruxsat berilibdi. Tushunmayapman. Demoqchisizki, koinotni yaratgan, shuncha janglar va tartibsizliklarga to'la tarixga asos bo'lgan qudratli zot odamlar uyda o'tirib ovqatlanishigacha ruxsat beradigan kitobni nozil qilish uchun shuncha buyuk ishlarni amalga oshirganmi? Naqadar bema'nilik. Xuddi shu oyatda yo siz kalitiga molik bo'lgan yoki do'stingiz uyidan yemoqligingizda gunoh tanglik yo'qdir deyilgan. Xo'sh, agar men o'sha uy kalitini o'g'irlagan bo'lsam-chi? Shunda ham borib ovqat yeyishimga ruxsat bormi? Yana sizlarga jamlangan yoki tarqoq holda yemoqlikda ham gunoh tanglik yo'qdir. Birodarlar, xavotir olmang. Yolg'iz yoki birga ovqatlanishingizga Xudoning shaxsan o'zi ruxsat berib qo'ydi. Qiziq. Bundan boshqacha bo'lishi ham mumkinmidi? Bir jumlaning o'zida shuncha mantiqsizlik. Bundan tashqari, bu oyatning bir chaqalik foydasi yo'q. Unda hech qanday dono fikr ko'rmayapman. Agar siz uni Qur'ondan o'chirib tashlasangiz, Qur'onga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi. Bu oyat o'qilmasa, hech kim hech narsa yo'qotmaydi. 4-bob. Tushunarsiz kitob. Qur'onda shunday oyat bor. Ibrohim surasi 4-oyat. Qaysiki payg'ambarni yuborgan bo'lsak, bayon qilib berishi uchun o'z qavmi tiliga yuborganmiz. Ammo bu oyat haqiqatga zid edi. Qur'ondagi arabcha yozilgan deyiluvchi, o'z xalqining tilida nozil bo'lgan, xalqqa tushirib berilishi kerak bo'lgan ko'plab so'zlarning ma'nosini Muhammadning o'zi ham tushunmagan. Bir kuni Al-Tabariyning yetkazishicha, Oysha Muhammadning xotini aytgan ekan. Muhammadning shunday odati bor edi. Ba'zi ma'nosi qiyin oyatlarni tushuntirmasdi. Chunki bu kabi mantiqsiz oyatlarni tushuntirishning keragi yo'q. Bu ayni haqiqat. Agar At-Tabari Muhammad o'z davrida nozil bo'lgan har bir oyatni tushuntirib bergan deb yolg'on gapirgan taqdirda, bizga har safar yangi shayx tomonidan kiritiladigan minglab tafsirlarga hojat ham qolmasdi. Hozirgi kunga kelib, Qur'onning bitta va hammaga tushunarli yagona ko'rinishi mavjud bo'lardi. Agar tafsiri bo'lganida ham faqatgina bitta, Muhammadga tegishli tafsir bo'lardi. Chunki uning payg'ambar sifatida qiladigan asosiy vazifasi kelgan vahiylarni odamga tushuntirish edi.
Qur'on o'z xalqining tilida nozil bo'lgan deymiz. Kitob esa arabcha bo'lmagan va ma'nosiz so'zlar yig'indisi bo'lgani uchun o'z xalqi buni tushuna olmagan. Umuman tushunarsiz bo'lgan kitobni u nozil bo'lgan hududda yashovchilar ham, menga nozil qilingan deb da'vo qiluvchi payg'ambar ham 1400 yil davomida to'plangan ming xil tafsiri bo'lsa-da, uning ma'nosi ustida bahslashuvchilar ham tushunmasa nega nozil qilindi? Shuning uchun ham Qur'onning boshqa bir tilga tarjima qilishning deyarli iloji yo'q. Qur'on faqat arab tilida bo'lishi kerakligi uchun emas, yoki arab tili tillar ichra eng buyugi bo'lgani uchun emas, yoki u Xudoning eng sevimli tili bo'lgani uchun emas. Yo'q, u shunchaki arabchada ham, boshqa tillarda ham ma'nosiz bo'lgan so'zlardan iborat ekanligi uchun ham iloji yo'q. Shuning uchun undan aniq tarjima chiqara olmaysiz. Qur'onni ingliz tiliga tarjima qilsa bo'ladimi? Yo'q. Yo'q, aslo yo'q. Hatto Qur'on so'zini tarjima qilib bo'lmaydi. Mana endi savol, Qur'on so'zi nimani anglatishini bilasizmi? Joningizni fido qilishga tayyor bo'lgan kitobnomaning hatto ma'nosini bilmaysiz. Agar uni qidirishga urinsangiz, kutilganidek uning yuzlab tafsirini topasiz. Sababi shundaki, Qur'on so'zi aslida arabcha emas, suryoniy so'zdir. Asl shakli Qur'on so'zi, ya'ni xristian liturgiya kitobi. 5-bob. Qur'on xristianlarning kitobimi? Qur'onda nega Iso haqida 36 marta, Muhammad haqida esa atigi 4 marta eslatib o'tilganligi haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Qur'onda 36 marta Iso va uning hayoti haqida zikr qilingan. Muhammad esa bor yo'g'i 4 marta tilga olinadi. Go'yoki kitob Isoga atab yozilgandek. 4 marta yozilgan Muhammad so'zi ham Iso Masihga tegishli bo'lishi mumkin. Agar Muhammad so'zini atoqliyot emas, balki sifat ma'nosida qabul qilsak, isbot sifatida oxirgi payg'ambar deb Muhammad emas, Ahmad deb aytilgan. Albatta, shayxlar bitta odam nazarda tutilgan deyshadi. Muhammad va Ahmad so'zlari sifat ko'rinishida sinonim so'zlar hisoblanadi. Ma'nosi maqtovli degani. Vaholanki, Sof surasi 6-oyatda Ahmad ismli rasul deb yozilmagan bo'lardi. Shunchaki maqtovli payg'ambar yoki buyuk payg'ambar deb aytilgan bo'lardi. Ammo oyatda Ahmad ismi rasul deb yozilgan. Demak, u yerda sifat emas, atoqliyot, shaxs ismi nazarda tutilgan. Bitta shu oyatni aytmaganda, Qur'on har tomonlama mukammalmi? Ahzob surasi 40-oyatda esa Muhammad sizlardan biron erkakning otasi bo'lgan emas. Bu gap ham Isoga tegishli. Iso uylanmagan va farzand ko'rmagandi. Muhammadning esa u vaqtda bir emas, naq 12 ta xotini bo'lgan. Oli Imron 144-oyatda shunday deydi: Muhammad ham bir payg'ambar xolos, undan avval ham boshqa payg'ambarlar o'tgan. Muammo shundaki, Moida surasi 75-oyatda aytiladi: Masih ibn Maryam bir payg'ambar xolos, undan oldin ham payg'ambar o'tgan. Bu oyat ikki tomchi suvdek o'xshash. Faqat Iso so'zi Muhammad so'ziga almashtirilgan. Hali ham ko'zingiz ochilmadi, to'g'rimi? Xo'p. Falastinda 647-658 yillarda chiqarilgan eski tanga topilgan. Musulmonlar Falastinga bostirib kirganidan kamida 10 yil keyingi davr. Tanganing bir tomonida Muhammad nomi yozilgan, narigi tomonda xochni tutib turgan odam tasvirlangan edi. Bu haqda bir lahza o'ylab ko'rishingizni xohlardim. Qanday qilib musulmon mamlakatining tangalarida ham Muhammad nomi, ham xoch tasvirlangan? Holbuki xoch timsol sifatida islom tomonidan mutlaqo inkor etilgan. Chunki Iso xochga mixlanmagan va bularning barchasi yolg'on va bu yerda mamlakatning rasmiy tangasi qanday qilib yoki mustamlakadan so'ng yangi cherkovlar qurilishini, bo'yinga xoch taqib yurishni, biror cherkovga xoch o'rnatilishini cheklab qo'ygan bu arab hukmdorlarining marhamatidan dalolat deysizmi? 686-yildan 687-yilgacha bo'lgan davrda chiqarilgan yana xuddi shunday tanga Suriyadan ham topilgan. Mazkur tangada ham Muhammad nomi va xoch ushlagan odam tasviri bor edi. Men u yerda nima sodir bo'lganligini tushuntirish niyatida emasman, chunki biz u yerda aslida nima bo'lganidan bexabarmiz. O'sha davr voqealari haqidagi hikoyalarning ko'pi to'qima. Sizga aytmoqchi bo'lganim, bu islomning asl tarixi, haqiqiy deb hisoblanadigan tarixdan juda katta farq qilish to'g'risida. Haqiqiy tarix nihoyatda mujmal. Umuman olganda, barcha dalillar shunga ishora qilyaptiki, Qur'onning aksariyat qismi suryoniy xristian kitoblardan qilingan uzuq-yuluq tarjimalar to'plamidir. Nafaqat alohida so'zlar, jumlalar va hatto kitob nomi, balki undagi ko'plab hikoyalar boshqa din va afsonalardan tarjima qilingan va ko'chirilgan. 6-bob. Qur'on rivoyatlarining manbalari. Masalan, Odam ato va Momo Havo hikoyasini olaylik. Xudo Odam atoni yaratib, so'ngra farishtalar unga tiz cho'kish kerakligini buyurganida shayton: "Yo'q, uloydan, men esa olovdan yaralganman. Men o'z darajamdagi odamga tiz cho'kaman" deb unga bo'ysunmaydi. Uning so'zlariga Xudoning qahri kelib, shaytonni jannatdan quvib chiqaradi. Bu tarzdagi voqealar tartibi Injilda aytib o'tilmagan. Ha, xuddi shunday.
Ammo bu haqida Ravvin adabiyotida aytib o'tilgan. Xudo hikoyalarni avvalgi kitobidan ko'chirilganligini tasdiqlash uchun Ravvin adabiyoti Tavrot emasligini aytib o'tamiz. Ravvin adabiyoti odamlar tomonidan yozilgan. Bu kitob olam yaralishi haqidagi yahudiy adabiyoti. Islomdan 300 yil oldin yozilgan. Demak, Qur'on Odam Ato va Momo Havo hikoyasini odamlar tomonidan yozilgan kitobdan ko'chirgan. Yoki o'sha mashhur voqea shanba kunidagi odamlar bu islom paydo bo'lishidan 1000 yillar oldin Tavrotda yozilgan. Chiqish kitobi 16-bob yoki 2-suradagi sigir hikoyasi. Bu hikoya islom paydo bo'lishidan ancha avval ko'plab yahudiy afsonalarda yozilgan. Yoki faqat islomda mavjud deb aytadigan Yajuj va Majuj hikoyasi u yahudiylarning eski ahd kitobida yozilgan. Shuningdek, yahudiylikdan tashqari Suriya afsonalarida ham uchraydi. Nuh va uning kemasi haqidagi hikoya. Ushbu mashhur afsona 3 dinni qabul qilinishidan ancha ilgari tilga olingan. Ushbu hikoyaning birinchi ko'rinishi miloddan avvalgi 1600-yilga, ya'ni islom dini paydo bo'lishidan 2200 yil oldingi davrga to'g'ri keladi. Yoki Qobil va Hobil qissasi. Qobil ukasi Hobilni o'ldirgan va shundan so'ng Moida surasi 32-oyatda kim bir jonni nohaqdan yoki fasod qilmasa ham o'ldirsa, xuddi hamma odamlarni o'ldirgan bo'ladi. Kim uni tiriltirsa, xuddi hamma odamlarni tiriltirgan bo'ladi. Ko'pchilik uni islom rahim shafqatining belgisi sifatida qabul qiladi. Ba'zilar Facebookda post qilib, yurakchalar bosishadi. Fakt shundaki, Qur'on na qissaning, na bu oyatning o'zi uchun ilk manba bo'la oladi. Qissa va oyat so'zlari islomdan 400 yil oldin yozilgan. Mishna kitobi Sanhedrin traktatida keltirilgan. Bu yahudiylarning kitobi bo'lib, unda yahudiylar bo'ysunadigan qonun-qoidalar yozilgan. Kitobning 4-bobida qotillik haqida gap ketadi. Yahudiylarga begunoh odamni o'ldirish gunohligi, chunki birovni o'ldirish bilan undan tug'ilishi mumkin bo'lgan barcha odamlarni o'ldirgan bo'lasiz. Uni tirik qoldirish bilan esa undan tug'ilishi mumkin bo'lgan barcha odamlarni tirik qoldirgan bo'lasiz deyilgan. Keyin esa Qobil va Hobil qissasi misol qilib keltirilgan. Qobil Hobilni o'ldirganida undan tug'ilajak barcha odamlarni o'ldiradi. Hikoya ushbu kitobdan olingan. Bunga dalil shuki, Qur'ondagi Qobil va Hobil rivoyatining o'rtasida Bani Isroil o'g'illari deya zikr qilingan. Isroil o'g'illarining Qobil va Hobilga nima aloqasi bor deb hech o'ylab ko'rganmisiz? Bu yerda ilk yaratilish hamda Qobil va Hobil qissasi haqida gap ketyapti. Isroil o'g'illariga nima bor? Isroil o'g'illari Qur'onda tilga olinganining sababi bu so'zlar Mishnada Isroil o'g'illariga qarata aytilgan. Bu nasihatni Qur'onga ko'chirayotgan odam isroilliklarga aytilgan ushbu jumlani boricha tarjima qilib ko'chirib yozgan. Tasodifni qarang. Yoki Kahf surasida zikr qilinuvchi g'orda qolib ketgan yosh yigitlar haqidagi hikoya. Bu ko'plab nusxalarda topilgan Yunon afsonalarida turli xil tafsilotlar bilan uchraydigan hikoyadir. Ammo kuchli ehtimol bilan uning manbasi xristianlarning Efesning 7 o'g'loni nomli afsonasidir. Bu rivoyatda Detsi ismli imperatordan qochib g'orga yashiringan 7 xristian o'g'loni haqida so'z boradi. Imperator ularning qayerdaligini aniqlab, ichkarida o'lib ketishlari uchun g'orning eshigini berkitib qo'yadi. So'ng esa o'sha 7 yigit Isodan panoh so'rab ibodat qilishadi. Shunday qilib Iso ularni 1 yil muddatga uxlatib qo'yadi. Muddat tugaganidan so'ng esa ularni uyg'otadi. Bu islomdagi voqea emas. Yozilgan rivoyatlar ichra eng alos deb qaraluvchi Qur'ondagi bir sura uning nomi bilan ataluvchi Yusuf hikoyasi ham Tavrotdan o'marilgan. Ba'zi joylari o'zgartirilgan holda Injilda ham yozilgan. Ya'ni u bir emas, bir necha marta takrorlanib kelyapti. Yoki Sulaymon va Sabo malikasi Bilqis haqidagi rivoyat. Xuddi shu voqea yahudiylarning Esfir kitobida ham keltirilgan. Qur'onda xuddi shu rivoyat zikr qilingan. Faqat kichik bir tafsilot o'zgargan xolos. Asl manbada keltirilgan xo'roz Qur'ondagi hikoyada Hudhud, sassiq po'pishak bo'lib kelgan. Kitobni tarjima qilayotgan odam o'sha vaqtda xo'roz bilan sassiq po'pishakni adashtirib yuborgan. Shu tarzda Qur'onda kelgan har qanday rivoyatni olib, uning kelib chiqishini qidirib ko'ring. Natijada manbaning Qur'ondan yuzlab, hatto minglab yillar oldin zikr qilinganligini bilib olasiz. Siz bu kabi rivoyatlarni Qur'onda aytilgani uchun ishonch bilan qabul qilasiz. Ammo u Qur'onda emas, faqat Tavrotda yozilganida va kimdir uni sizga o'qishga berganida, uni albatta mazax qilgan bo'lardingiz. 7-bob. Qur'on adabiy asar sifatida yaxshi kitobmi? Kelinglar, endi Qur'onni oddiy kitob sifatida adabiyot nuqtai nazaridan ko'rib chiqamiz. U haqidagi barcha propaganda va qo'rqituvlarni bir chetga surib qo'yaylik. Sizningcha Qur'onni tanqid qilishning o'zi Allohga shak keltirish degani axir. Kelinglar, uni baholash adolatli bo'lishi uchun uni oddiy bir kitob sifatida qabul qilaylik. Fakt shundaki, Qur'on adabiyot nuqtai nazaridan juda sayoz kitobdir.
Ko'plab sabablarga ko'ra, masalan, undagi haddan tashqari ko'p marotaba takrorlanib kelgan g'azab va do'q-po'pisa, deyarli har bitta sahifada o'lim va do'zax olovi bilan qilingan tahdidlar, jannatda beriladigan hurlar, asal va sharob haqidagi va'dalarni uchratish mumkin. Sizni nimagadir ishontira olmaganidan, o'zi istagan bir harakatga undash uchun foydalanilgan tahdid yoki jinsiy ruhlantirish juda kuchsiz uslubdir. Kitobda voqealar rivojining xronologik ketma-ketligi tartibsiz berilgan. Qur'on hech bo'lmaganda Tavrot va Injil bilan taqqoslanganda, voqealar navbat bilan bir tartibda yozilmagan. Ko'pgina hikoyalar bir-biriga aralashib ketgan. Deyarli har bir hikoyada boshqa bir hikoyaning bir qismiga duch kelish mumkin. Masalan, Baqara surasi 221-242 oyatlar. Ushbu 17 oyat ichida ayollar, nikoh va taloq haqidagi so'z boradi. Ammo to'satdan 238-239 oyatlarga kelganda, u bahsni to'xtatib, musulmonlar uchun muntazam namoz o'qish zaruriyati va urush davralari haqidagi mavzularga sakrab ketilgan. Keyin yana to'satdan taloq mavzusiga qaytilgan. Mazkur ikki oyatning oldin yoki keyin kelgan asosiy mavzuga mutlaqo aloqasi yo'q va bu narsa o'quvchini chalg'itadi. Xuddi shu usulni Qur'onning boshqa oyatlari ham qo'llash mumkin. O'qiyotgan paytingizda bir mavzu bo'yicha oyatlar ketma-ketligini kuzatasiz. Mavzu o'zgarganligini bilish uchun bitta oyat orqaga va bitta oyat oldinga qaytib ko'rasiz. U yerda bitta mavzuga e'tibor qaratilmagan. Har xil manbalardan alohida qismlarni yig'ib va ularni aralashtirish kitob yozish uchun samarali usuli emas. Gap yoki hikoyalarni tugatishda adabiy ma'no yo'q. Gaplarning deyarli 90% dan ortig'i assonans bilan tugaydi. Tovushlar gaplarga ohang qo'shish uchungina ishlatilgan. Xuddi kimdir alohida olingan qofiyadosh so'zlarni ko'chirib, jumlani qanday tugatishni bilmay, hamma gap oxiriga qo'yib chiqqandek tuyuladi. Qur'onda keraksiz so'zlar va so'z birikmalari talaygina. Agar ularni olib tashlasak, Qur'onga ham o'sha so'zlarni o'qimaydiganlarga ham zarracha ta'sir qilmaydi. Aksincha olib tashlansa, dunyodagi ancha yovuzliklardan qutulishimiz mumkin bo'lgan ba'zi narsalar mavjud. Misol tariqasida bugungi kunimizning odatiy ko'rinishiga aylangan terrorizmni olaylik. Terrorchilar Qur'on matnlarini noto'g'ri talqin qilishadi. Ular haqiqiy islomdan bexabar deb aytarsiz. Nima desangiz deng, lekin haqiqat shuki, ular aybsizlarni o'ldirish uchun foydalanadigan oyatlar aslida terrorchilarning o'zidan boshqa hech kimga naf keltirmaydi. Demak, ushbu vahiy oyatlarni qoldirishdan ko'ra olib tashlash ko'proq foyda beradi. Bunday oyatlarning boridan yo'g'i yaxshi. Qur'onda nafaqat so'zlarda, jumlalarda yoki qofiyada, balki rivoyatlar va qahramonlarda ham bir talay keraksiz takrorlanishlar uchraydi. Masalan, Lut payg'ambar qissasi 8 marta tilga olingan. Nuh qissasi 11 marta esga olingan. Ibrohim haqida 69 marta, Fir'avn haqida 74 marta, Muso haqida 136 marta va uning hikoyasi 7 marta tilga olingan. Nima uchun? Muso o'z hassasini ilonga aylantirganidan, dengizni teng ikkiga ajratganidan va qo'lidan nur taratganidan bir nima yutdik. Nimaga erishdik? Biz bu rivoyatlar nafaqat mantiqsizligi, ularni tasdiqlovchi dalillar yo'qligi va ko'p marta takrorlanganligi, balki islomgacha mavjud bo'lgan afsona va boshqa dinlardan ko'chirilganligi uchun hech narsaga erishmadik. Ular qayta zikr qilinganidan ham hech kim hech qanday foyda ko'rmadi. Rivoyat haqiqatda sodir bo'lgan taqdirda ham bir kitobda bir necha marotaba qayta yozishga hojat yo'q edi. Qur'onda nafaqat so'zlar, jumlalar, qofiya va hikoyalar, balki butun boshli mavzular ham takrorlanib kelgan. Masalan, cho'chqa go'shtini iste'mol qilishning taqiqlanishi 4 marta takrorlanadi. Shulardan ikkitasi so'zma-so'z ko'chirilgan. Nima uchun? Bitta narsani 4 marta qaytarishning nima keragi bor? Bir marta aytilgani kammi? Qabul qilindimi? Yana qaytarishga ne hojat? Axir payg'ambarning o'zi eng yaxshi nutq bu qisqa nutqdir deb aytmaganmidi? O'z g'oyangizni singdirdingiz. Shunday ekan, keraksiz takrorlanishlarni olib tashlang. Sharqshunos olim Teodor Nyoldagi kabi gapning dangalini aytganda, Qur'onda adabiy uslubning zarracha belgisi yo'q. Ammo ta'kidlab o'tish joiz bo'lgan yana bir masala bu Qur'onning to'liq emasligi. Unga ko'p qismlar yetishmaydi. Misol uchun Al-Buxoriy, Muslim, Muvatta va As-Sunan Al-Kubra kitoblarida uchraydigan sahih hadislarda aytilishicha, Qur'onda zinokorlarni toshbo'ron qilish to'g'risida oyatlar bo'lgan. Ammo Muhammad vafot etganidan so'ng odamlar uni ko'mish bilan ovora bo'lgan paytda yo tovuq yo echki kelib, o'sha oyatlarni yeb qo'ygan ekan. Tasavvur qilinga, Xudo tomonidan nozil bo'lgan muqaddas kitobning bir qismini qandaydir echki yeb qo'ygan. Bu ham Allohning bir inoyati deydiganlardan bo'lsangiz, xo'p, unda nega bu oyatlar nozil qilingan? Alloh nega ularni vahiy qilib yubordi va Muhammad vafotidan so'ng yo'q qilishga qaror qildi? Agar Xudo haqiqatan ham uni yo'q qilishni rejalashtirgan bo'lsa, nega avval yuborib keyin yana qaytib oldi?
Xo'sh, nima uchun u Muhammad o'limidan oldin o'sha qismlarni chiqarib tashla deb aytmadi? Nima uchun Muhammad vafotidan keyin Qur'on o'zgarib, undan ko'p oyatlar o'chirildi? Umar ibn al-Xattob Muhammadning safdoshiga ko'ra, Qur'onda ko'p qismlar yetishmayotganini va ularning orasida toshbo'ron qilish haqidagi oyat ham bo'lganligini aytadi. O'sha oyatlar o'chirilganidan keyin ham toshbo'ron qilishda davom etishimiz kerak, chunki Muhammad hayotligida bu ishni qilganmiz deydi. Umarning aytishicha, bu hadis boshqa ko'rsatilganlari ichida eng sahihidir. Muhammadni yubordi va unga Qur'on yubordi. Alloh payg'ambarni yubordi va unga kitobni nozil qildi. Vahiy kelganlardan biri toshbo'ron qilish oyati edi va Muhammad toshbo'ron qildi. Biz ham uning vafotidan keyin toshbo'ron qildik. Endi menga bir narsa qiziq. Ma'zur tutasiz. Fikrlovchi insonman va buning tagiga yetishni xohlayman. Endi toshbo'ron qilish haqida gapiradigan oyat yo'q qilindi, to'g'rimi? Xo'sh, endi ishni rioya qiladigan ba'zi shayxlar ma'qullaydigan va Umar aytgani kabi Alloh tomonidan bekor qilingan buyruqqa amal qilishimiz kerakmi yoki yo'qmi? Agar bu qonunga baribir bo'ysunadigan bo'lsak, unda nega Xudo uni yo'q qildi? Agar Xudo barcha oyatlardagi amallarni qilishimizni xohlasa, nega ba'zilarini o'chirib tashlaydi? Oyatni Xudoning o'zi bekor qildi, ammo buyruq amalda qoldi. Xuddi toshbo'ron qilish haqidagi oyat singari. Balki Xudoning vijdoni uyg'onib, bu oyat biroz vahshiyona ko'ringan bo'lsa, uni olib tashlashni ma'qul ko'rgandir. Xo'p, yaxshi, ular baribir Qur'ondan chiqarib tashlanadigan bo'lsa, unda nega bir qancha odamlar Muhammad tomonidan toshbo'ron qilingan? Nima uchun bu odamlar o'ldirilishi kerak bo'lgan? Yana boshqa bir misol. Bir kuni Oysha Qur'onda kattalarni emizish haqidagi oyatlar bo'lganligini aytadi. Kattalarni emizish mavzusi Buxoriy buni o'z hadisida Oysha tomonidan yetkazilgan sahih ekanligini yozgan. Ya'ni agar erkak va ayol bir xonada yolg'iz bo'lishni xohlasalar, shariat bo'yicha halol bo'lishi uchun ayol uni 10 marta emizishi kerak bo'ladi. Naqadar oqilona yechim. Oyshaning so'zlariga ko'ra, ilgari Qur'onda erkak kishini emizish haqida oyatlar bo'lgan. Oysha aytadiki, Qur'onda kattalarni 10 marta emizish haqida oyatlar nozil qilindi. Ammo keyin Xudo o'z fikrini o'zgartirib 10 martani 5 martaga tushirdi. Keyin Alloh ularni 10 marta emas, balki 5 marta qilib o'zgartirdi. Ammo keyinchalik Muhammad vafotidan so'ng ushbu qismni o'z ichiga olgan barcha oyatlar yo'qolib qolgan. Bir paytlar Oysha aytgan Ahzob surasi bilan xuddi shunday voqea bo'ldi. Sura 200 oyatdan iborat bo'lgan, ammo Muhammad vafotidan so'ng suraning ko'p qismi yo'q bo'lib ketdi. Sura hozirda 73 oyatdan iborat. Yo'qolib qolgan faqatgina bir necha oyatlar yoki suralargina emas, yo'q. Masalan, bir kuni Al-Bayhaqiy Qur'onning katta qismi yo'qolganini aytgan edi. U qism Baqara surasidek ulkan hajmga ega Ahzob surasi edi. Qur'onda Tavba surasidek kattalikda yana bir sura bo'lganligi haqida ham hadislar bor, ammo u yo'qolib ketgan. Kitobda siyosiy sabablarga ko'ra ataylab o'chirilgan qismlar ham bo'lgan. Usmon o'zi yig'gan va to'liq deb tanishtirgan Qur'on shaklini xalqiga ko'rsatganida, ba'zi odamlar ikkita sura Al-Vilaya va An-Nurayn nomli suralar ataylab o'chirib tashlangan deb unga qarshi bosh ko'tarishgan. Ushbu suralarni Qur'onning boshqa suralari bilan o'zingiz qidirib taqqoslab ko'ring derdim-u, ammo shuni anglab yetasizki, ular yo Qur'ondan olib tashlangan, yo yolg'ondan boshqa narsa emas. Mabodo ularni kimdir yozsa ham, u daho bo'ladi. Chunki bu so'zlar Qur'onga kiritilsa, ularning haqiqiyligiga hech kim shubha qilmaydi. Sababi ular ham butun Qur'on yozilgan uslubda bo'ladi. Bu esa hech kim Qur'ondagidek sura yozolmaydi degan fikrga mutlaqo teskari bo'ladi. Thomas Patrick o'zining Islom lug'ati kitobida hech kim Qur'ondan qancha oyat yo'qolganligini aniq bilmaydi, lekin ularning soni juda ko'p. Masalan, As-Suyuti bu ko'rsatkich 500 tagacha yetishi mumkinligini aytadi. Bu degani, Qur'ondagi eng katta suraning 2 baravaricha teng qism shunchaki g'oyib bo'lganini anglatadi. Qur'ondagi barcha qayta tahrirlar, oyatlarning qo'shilishi va o'chirilishi shunga sabab bo'ldiki, bir kuni Umar ibn al-Hattobning o'g'li mening qo'limda to'liq Qur'on borligini hech kim tan olmaydi. Shuncha o'zgarishlardan keyin qanaqasiga to'liq bo'lsin? Bu gapni aytish o'rniga u menda Qur'ondan qolgan barcha qism bor, chunki uning katta qismi yo'q bo'lib ketdi deb aytishga majbur bo'ldi. 8-bob Qur'on nusxalari. Qur'on ko'chirilishining an'anaviy ko'rinishi shunday bo'ladi. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonda Muhammad ismli bir odam bo'lgan ekan. Bir kuni u g'orga kiribdi. Keyin unga bir farishta tushibdi va debdi: "Bundan buyon siz butun insoniyatni gunoh va illatlardan qutqaradigan inson bo'lasiz va men sizga barcha muammolarga davo bo'luvchi bir kitob beraman." Islomiy manbalarga ko'ra, bu allaqachon osmonda yozib qo'yilgan va Xudoning kitob javonida turgan tayyor kitob bo'lgan.
Jabroil esa shunchaki uni Muhammadga tutqazgan. Siz haqiqatan ham Xudoning qandaydir kitobni insoniyat paydo bo'lmasidan oldin yozganiga ishonasizmi? Ha, ishonamiz. Xo'p, Allohning amri bilan kitobning katta qismi alohida odamlar hayotidan olingan hikoyalardan iborat. Qandaydir sabab bilan Jabroil kitobni to'lig'icha shunday berib yubormadi. Bunga naq 23 yil ketdi. Muhammadga vahiy bittadan kelmaganini hisobga olsak, vahiylar ketma-ket 23 yil davomida yuborilgan. O'ylab ko'ring-chi, vahiy tushishi qachondan to'xtadi? Albatta, Muhammad vafotidan so'ng. O'sha paytda Qur'on kitob qilib ko'chirilgandi, to'g'rimi? Yo'q. Aslida esa kitob hali yaratilmagan edi. Qur'ondan nusxa ko'chirish Muhammad vafotidan 20 yil o'tgach boshlandi. Barcha oyatlarni bitta kitobga jamlashni o'ylagan ba'zi arab hukmdorlari bo'lgan va men aytmoqchi bo'lgan yana boshqa ba'zilari buni bid'at deb hisoblashgan. Nega? Chunki Muhammad tirikligida oyatlarni bir kitobga ko'chirmagan edi. Demak, uning o'limidan keyin biz ham shu tarzda davom etishimiz kerak. Oyatlarning ko'chirilishini aytayapman. Chunki bu oyatlar umuman birga ko'chirilmagan. Aksincha, kitob ikki qismga bo'lingandi. Birinchi qism hayvonlar terisiga, palma daraxti barglariga yozilgan. Ikkinchi qism esa odamlar tomonidan og'zaki yodlanib, og'izdan og'izga o'tib kelgan. So'ng Qur'on oyatlarini yig'ib bitta kitobga jamlashni buyurgan. Usmon ibn Affon ismli kishi bo'lgan. Usmon Qur'onning hamma oyatini ko'chirib bo'lganidan keyin kitobning bir nechta nusxalarini yaratdi va ularni islomiy mamlakatning barcha qismiga tarqatdi. O'sha vaqtda Qur'on ko'chirib bo'lgandi. O'sha kitobi bugungi kundagi Qur'on, to'g'rimi? Yo'q, yana xato. U kitob ko'chirilganidan va butun imperiya hududiga tarqatganidan so'ng 50 yil o'tib Qur'onga nuqta qo'yish jarayoni boshlandi. Ha, boshlandi. Keyingi 50 yil Qur'onni nuqta bilan yozish jarayoni bilan davom etdi. Matnni qayta ishlash, uni viloyatlarga tarqatish bilan o'tgan mana shu 50 yildan so'ng tinish belgilarini qo'yish va qo'shimcha harflarni qo'shish jarayoni boshlandi. Masalan, hamza harfi. Shunday qilib o'sha paytdagi Qur'on oxirgi tahriri bilan bizgacha yetib keldi. Hech qanday o'zgartirishlarsiz, harflarda ham, nuqta yoki tinish belgilarida ham hech qanday o'zgarish yo'q. Bu albatta hech qanday shubhani keltirib chiqarmaydi. Vaholanki, har qanday sog'lom fikrli shaxsni shubha ostiga qo'yadigan ushbu kitob tarixida chalkashliklar yetarlicha. Qur'on ko'chirish haqidagi barcha voqealarga shubha bilan qarang. Ammo Qur'on ko'chirishning haqiqiy tarixi bundan-da murakkabroq. Bu hikoya tartibsizliklarga to'la. Misol tariqasida Usmon Qur'onni ko'chirmoqchi bo'lganida ikki narsani: Muhammadga nozil bo'lgan asl oyatlar va ko'chirilgan boshqa nusxalarni yoqib yubordi. Endi Usmon o'zining Qur'on nusxasini ko'chirdi. Uni ko'chirganidan so'ng qolgan barcha nusxalarni yo'q qilishni buyurdi. Muhammad davrida yozilgan qismlarni ham yoqib yubordi. Boshqa sahobalarga uning bu ishi yoqmadi, lekin Usmon buni to'g'ri ish deb bildi. Shunday qilib Usmon hayvon terisi va daraxt barglariga yozilgan asl manbalarni yoqib yubordi. Shu voqeaning o'zi shubha qilishimizga asos bo'la oladi. O'z Qur'on nusxangizni ko'chirilishiga shubha bo'lgan bebaho manbalarni, Muhammad davrida yozilgan manbalarni, asl manbalarni nima maqsadda yoqib yubordingiz? Ushbu manbalar sizning eng yaxshi dalilingiz hisoblanardi. Aslida ular eski Qur'onni yangisi bilan bir xil ekanligini isbotlash uchun yagona dalil edi. Ularni yo'q qilishdan nima naf edi? Sizdagi Qur'on nusxasi yoqib yuborilgan manbalardan boshqacha ekanligini bilganingizda, Qur'on shunchalik muhim bo'lganida va uning ko'p nusxalari turli mamlakatlarga yuborilganida, hadislarda aytilganidek, bu haqida hamma bilganida, bizning hech bo'lmaganda dalil isbot sifatida islomiy bo'lmagan manbalarimiz yoki arablar bosib olgan mamlakatlardan guvohlarimiz bo'lardi. Ammo endi bu mavzu bo'yicha hatto bir so'z ayta olmaymiz. 8-asrgacha hech qaysi tarixiy manbada Qur'on so'zi tilga olinmaydi. Qur'on haqida birinchi marta 710-yillarga tegishli arab bo'lmagan manbalarda eslab o'tilgan, ya'ni Qur'on ko'chirilganidan so'ng kamida 80 yil o'tgach. U kitob shakliga kelib, ko'plab mamlakatlarga yuborilgan paytdan boshlab 60 yil o'tgach esa u haqida hamma bilar edi. Bundan mantiq qidirib o'tirmang, chunki mana shu 60 yil ichida arab hukmdorlari ko'plab mamlakatlarga bostirib kirishgan. Ular qo'llarida Qur'on tutib, islom dinini singdirish maqsadida o'sha mamlakatlarni bosib olishgan bo'lsa, unda qanday qilib birorta tarixchi yoki hatto oddiy bir odam Qur'on so'zini tilga olmasligi mumkin? Xuddi u mutlaqo mavjud bo'lmagandek.
Nafaqat Qur'on so'zi, balki islom deb nomlanuvchi din, hatto musulmonlar so'zi ham hech qayerda tilga olinmagan. Muhammad vafotidan so'ng 70 yildan ortiq vaqt davomida Qur'on ummaviylar xalifasi Abdul Malik ibn Marvon va uning yordamchisi Al-Hajjaj ibn Yusuf as-Sakafiy tomonidan ko'chirilgan deb aytuvchi tarixiy dalillarimiz bor. Bir kuni Abdul Malik ibn Marvon: "Men Ramazon oyida o'lishdan qo'rqaman, chunki men shu oyda tug'ilganman, shu oyda sutdan ajratilganman va shu oyda Qur'onni ko'chirtirganman" deydi. Ya'ni Abdul Malik Ramazon oyida Qur'onni ko'chirganini tan olmoqda. Endi Usmon haqiqatan ham undan avval Qur'onni ko'chirgan bo'lsa, unda nega oradan 40 yil o'tib Abdul Malik uni yana qayta jamlayapti? O'sha paytda allaqachon ko'chirilgan va musulmon o'lkalarga tarqatilgan hamma bilgan kitobni qanday qilib yana qayta yig'ish mumkin? Bu yerda ssenariy bo'lishi mumkin yoki Qur'on boshidanoq Usmon tomonidan ko'chirilmagan yoki ko'chirilgan nusxa qandaydir sababga ko'ra Abdul Malikka yoqmagan va u kitobda nimanidir o'zgartirishni istagan. Misol uchun Alloh nomi bilan biror taqiqqa ruxsat berish yoki biror ruxsatni taqiqqa aylantirish. Xuddi Usmon hikoyasi kabi Al-Hajjaj, Abdul Malikning yordamchisi, Qur'onning boshqa har qanday nusxasini yoqib yuborishni buyurdi. Va yana xuddi Usmon hikoyasi kabi u o'z Qur'onidan nusxa ko'chirdi va ularni har bir musulmon o'lkalariga yubordi. Bu haqda islomiy kitoblarda ham zikr qilingan. Anas ibn Malikka kelib savol berishibdi: "Usmon jamlagan Qur'on nusxasi qayerda?" U yo'qolib qoldi deb javob berdi. Demak, Abdul Malik o'z yangi Qur'onini yaratish uchun Usmonning Qur'onini yoqib yuborgan. Bu shuni anglatadiki, Abdul Malik tomonidan ko'chirilgan yangi Qur'on Usmon tomonidan ko'chirilgan Qur'on nusxasidan sezilarli farq qiladi. O'z-o'zidan ma'lum, Usmonning Qur'on nusxasi tarixi boshidan oxirigacha shubhali, chunki u Muhammad vafotidan 20 yildan ko'proq vaqt o'tgach yaratilgan. Qur'ondan ko'p qism, bir qancha oyatlar, butun boshli suralar g'oyib bo'lgan va anchagina qismi siyosiy maqsadlarga ko'ra ataylab yo'q qilib yuborilgan. 9-bob. Abdul Malik davridagi Qur'on nusxasi xuddi biznikiga o'xshashmi? Mana endi savol. Abdul Malik davridagi Qur'on nusxasi xuddi biznikiga o'xshashmi? Aytmoqchimanki, Abdul Malik davrida tahrir qilingan Qur'on nusxasi eng so'nggi nusxami yoki u ham o'zgarganmi degan savolga javob berish uchun bizda Abdul Malik davridan qolgan Qur'on nusxasi bo'lishi kerak. Uni hozirgi Qur'on bilan taqqoslash uchun baxtimizga bizda Qur'onning eng qadimiy qo'lyozmalaridan biri Abdul Malik ibn Marvon davridan keyingi yillarga tegishli bo'lgan kitob mavjud. Bu Qur'onning san'a qo'lyozmasidir. Biz unda bir qancha o'zgargan belgilarni topdik. Lekin aytganimizdek, endi o'zgartirilgan barcha eski nusxalarni unutib, Abdul Malik va uning yordamchisi Al-Hajjaj tomonidan ko'chirilgan nusxaga e'tibor bering. Ushbu yangi qo'lyozmalarda Qur'onning taxminan 3 dan 2 qismi mavjud. Muhammad vafot etganidan keyin 100 yildan oshiq vaqtga, butun bir asrga to'g'ri keladi. Ushbu qo'lyozmalar dunyodagi eng katta kutubxonalardan biri hisoblangan Britaniya kutubxonasida saqlanadi. Ularning rasmiy saytiga kirib, qo'lyozmalarni o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Hozir aytiladigan har qanday ma'lumotga ishonch hosil qilish uchun ularni bugungi Qur'on bilan taqqoslang. Siz duch keladigan birinchi narsa bu Qur'onda tinish belgilari yo'q. Nuqta ham tugallanmagan. Demak, Muhammad vafotidan bir asr o'tgach ham Qur'onda nuqta va tinish belgilari yo'q edi. Shunday qilib u oxirigacha to'liq yaratilmadi. Ikkinchi e'tiborga molik narsa shuki, bugungi kundagi Qur'onda mavjud bo'lgan ko'plab oyatlar u Qur'onda mavjud emas, hamda bugungi kundagi Qur'onda bo'lmagan ko'plab oyatlar eski nusxadan topsa bo'ladi. Masalan, eski qo'lyozmadagi Anfal surasini ko'rib chiqsangiz, u 77 oyatdan iborat ekanligini bilib olasiz. Bugungi kundagi Qur'onning ushbu surasida esa 75 oyat bor. Bu yo'qolgan 2 oyat borligidan dalolat. Ushbu eski qo'lyozmada Tavba surasi 130 oyatdan iborat. Bugungi kunda bizda mavjud bo'lgan Qur'onning bu surasida esa atigi 129 ta oyat bor. Bu degani unda bitta oyat yetishmaydi. Eski qo'lyozmadagi Hud surasida 122 ta oyat bor. Bugungi kundagi Qur'onning bu surasida 123 oyat bor. Bu degani bir oyat qo'shilgan degani. Eski qo'lyozmadagi Toha surasi 140 oyatdan iborat. Bugungi kundagi Qur'onda uning 135 oyati bor. 5 ta oyat olib tashlangan. Eski qo'lyozmadagi Anbiyo surasi 111 oyatdan iborat. Bugungi kundagi Qur'onda esa uning 112 oyati bor. Eski qo'lyozmadagi Haj surasi 74 oyatdan iborat. Bugungi kundagi Qur'onning ushbu surasida esa 78 oyat bor. Bu 4 oyat qo'shilgan deganidir. Eski qo'lyozmada Shuara surasi Tasin Mim al-Shuara deb nomlangan. Eski qo'lyozmada Naml surasi Tasin al-Naml deb atalgan.
hozirgisidek 93 ta emas, balki 94 ta oyatdan iborat bo'lgan. Unda yana juda ko'plab o'zgartirilgan yoki o'chirilgan oyatlar bor. Agar biz alohida harflar, so'zlar yoki jumlalarda qancha o'zgartirishlar bo'lganini o'rganishga kirishsak, ishoning bunga haftalab vaqt ketadi. Abbosiylar davriga qadar Qur'on hali to'liq bo'lmagani, to'liq ko'chirilgani ham hatto biz bilgan hozirgi Qur'on emasligini tushungan bo'lsangiz bo'ldi. Muhimi shu,